Onalik baxtiga sazovor bo'lishlik har bir ayol qizning orzusi. Lekin dunyoda shunday qizlar borki, ular eng yosh ona bo'lish borasida rekord o'rnatgan. Bugun sizlar bilan ana shunday qizlar 5 taligi bilan tanishib chiqamiz. Dunyodagi eng yosh onalardan biri Buyuk Britaniyada istiqomat qiladi. 12 yoshli qiz 3 kiloyi 175 gram og'irlikdagi qizchani dunyoga keltiradi. Bu qiz uydan biroz nariroqda yashaydigan bola bilan tanishadi va hech qancha o'tmay homilador bo'ladi. Qizning ota-onasi va yaqinlari nima bo'lishidan qat'iy nazar qizni qo'llab-quvvatlashyapti. 12 yoshli qiz va uning yigiti yetarli yoshga yetgandan so'ng turmush qurishmoqchi va qizchasiga g'amxo'rlik qilishda davom etishmoqchi. O'z vaqtida Valya Isayeva taniqli inson sifatida har xil teleko'rsatuvlarga taklif qilishadi va gazetalarda u haqida yozishadi. 5-sinf o'quvchisi o'z uyida ijarada turgan tojikistonlik Habib Pattaxanov ismli bola bilan buvisiga bildirmay uchrashib yuradi. Ichki ishlar xodimlari qizning homiladorligini bilgandan so'ng Tojikiston fuqarosiga jinoiy ish qo'zg'atishadi. Lekin Habibni baxtiga u bilan qizni orasidagi munosabatlar jiddiyligiga sudni ishontirishadi. Qiz 18 ga kirgandan so'ng uzoq kutilgan nikoh to'yi qilishadi. To'ydan so'ng Amir ismli o'g'il farzand ko'rishadi. Perulik 9 yashar Hilda Trifilio ismli qizcha 22 yoshlik amakisining o'g'li tomonidan zo'rlanadi. Qizning baxtiga chaqaloqni va onaning hayoti saqlab qolinadi. 1934-yilda Ukrainada 6 yoshli Liza ismli qizcha yosh ona bo'ldi. Hech narsadan gumon qilmagan Lizaning ota-onasi qizni shifokorga qorindagi og'riq tufayli tekshiruvga olib kelishdi. Tekshiruvlar natijasida qizchaning homiladorligi ma'lum bo'ldi. Qarindoshlari qizchani uzoq vaqt so'roq qilishgandan so'ng ma'lum bo'ldiki, bolaning otasi qizchaning bobosi bo'lib chiqdi. Chaqaloqni hayotini saqlab qola olishmadi. Dunyodagi eng yosh ona perulik Lini Vanessa hisoblanadi. U o'g'il farzandini 5 yoshida kesish yo'li bilan dunyoga keltiradi. Bola 10 yoshgacha Vanessani o'z opasi deb o'ylab yuradi. Keyin unga haqiqatni aytishadi. Qizchaning qanday qilib homilador bo'lganligi haqida hech qanday hujjatlar saqlab qolinmagan. Dunyodagi eng yosh ona 2015-yilning noyabrida olamdan ko'z yumadi.